Super kompaniya. Assalomu alaykum, azizlar. Bizda ajoyib super loyiha. Zamonaviy. Uyda o'tirgan holda daromad qilishingiz mumkin. Bamisoli siz salondan bir traktor sotib oldingiz, yo bo'lmasam bir mashina sotib oldingiz. Mashinani minib bu shahardan bu shaharga to'rtta odam olasiz va bu shaharga yana to'rtta odam olasiz, daromad qilasiz. Traktoringizni minib borasiz va hamsoya chetingiz kimlarningdir yerini haydab berasiz. Daromadmi? Ana shunday daromad. Ana bizda ham xuddi shunday, bamisol mana shunday. Siz bir marotaba biznes joy sotib olasiz, keyin sizning ishingiz reklama tarqatasiz. TikTok, Instagram, YouTube tarmoqlarda, Telegramlarda reklama qilasiz. Faqat shu ishingiz. Siz mana shu ishni qilsangiz, sizga kelgan odam sabab siz ham daromad qilasiz va siz chaqirgan odam ham xuddi sizni qilgan ishni takrorlaydi. U ham daromad qiladi. Texnikangiz oldingiz, minmadingiz, to'xtab turibdi. Daromad yo'q. Moshinni bu shahardan bu shaharga odam tashimadingiz, to'xtab turibdi, pul yo'q. Xuddi bamisoli bizning kompaniya, bizning loyiha ham mana shunday. Ishlasangiz mehnat qilasiz, daromad qilasiz va mehnat qilgan mehnatning orqasidan topgan pulingiz albatta halol bo'ladi. Zamonaviy onlayn biznes. Kimgadir qiziq bo'lsa, marhamat. Profilda telefon raqamim, Telegram личка m. Men bilan bog'laning, noldan o'rgatamiz, albatta daromad qilasiz. Bir umrlik biznes joy.